ko'chaga chiqaman. Еще Maryam yo'q. Обязательно kasha bo'ladi. Suv, men даже mahallaga aylanishga chiqsam ham suvsiz chiqmayman. Chunki o'zim suv ko'p ichaman, bolalarim ham ko'p ichadi. Menga ostanovka qidirib, mashinani qo'yib, даже velikda chiqsak ham suv qidirib yurish, suvi temperaturasini o'zimga to'g'irlash вообще noqulay. O'shaning uchun tinchgina o'zimga tayyor suv olib olaman. Keyin обязательно butulkasi. Hozir faqat Abdulloh bilan chiqayotganim uchun Abdullohga bir sidri ustiga kiyim bo'ladi, tepasiga, pastiga, hozir kun sovuq, ustidan. Eng главный narsa men uchun bu xoh Abdulloh bo'lsin, xoh Maryam, bu mana shunaqa salfetka, ya'ni materialdan qilingan salfetka men uchun eng kerakli narsa. Chunki Maryam ko'p terlaydi, doim orqasiga tiqib qo'yardim yoshligidan. Abdulloh ko'p qusardi, doim oldimda olib yuraman. Hozir ular katta bo'lishgan, lekin mana shunaqa bitta salfetka обязательно kerak. Qusadimi, terlaydimi, вообще farqi yo'q. Любой narsaga o'tadi. Maza qilib ishlataman. Shuni men har doim oldimda olib yuraman shu narsani. Обязательно pampers Abdullohga va noski. Обязательно noskisini qo'l qilish bor, yonboy yurishi bor, farqi yo'q. Даже men hozir Maryam bilan ketmayotgan bo'lsam ham, Maryam uchun ham noski men unda doim yuradim. Maryam Abdullohga doim noskisiz men yurmayman. Qo'l qilganda asabim buzib baqirgandan ko'ra shatto olib yengisini kiygizganim yaxshi. Va обязательно Maryam bilan ko'chaga chiqsam, Maryam uchun ham bir sidra kiyim ustiga bo'ladi. Kiyimni suv qilishi bor, to'kishi bor. Chunki u opacha bo'lsa ham, ukasi bo'lsa ham, u ham baribirga bola. 3,5 yasharlik просто bola. Men ukasi bo'lsa ham. O'shaning uchun обязательно ko'chaga mana shunday tayyorgarlik bilan chiqaman. O'zimga ham asabim buzilmaydi. Bu kiyimlarni ishlatishim mumkin, ishlatmasligim mumkin. Zato menda har doim zapas bor. Asabim buzilib, narsa qidirib, qizimni yoki o'g'limni urishib yurmayman. Bolali odamlarga jo'natib qo'yinglar.